sizni long lasting maqsadlaringiz qanaqa o'zi? Aytib ko'rib qoladim deyman. Menikimi? Meniki men 5000 ta obunachi bo'lganimizda katta niyat qilganman. Shahrimizda birorta ham otasi yo'q bo'lgan farzand, men til bilmayman, meni sharoitim yo'qligi uchun men o'rgana olmayapman ingliz tilini. Sharoitim yo'qligi uchun repetitorga bora olmayapman deb afsus qilmaydim. Hammasini bepul o'qitaman deganman. Shunaqa darajada nomim tarqaladiki, har bir xonadonga kirib boradi va har bir otasi yo'q farzand men haqimda eshitadi va meni qayerda bo'lsam ham topib keladi. Niyat qilganman-da. O'sha paytlar men uchun niyatim kulgili tuyulgan. 5000 ta obunachi bilan nima ham bo'lar deganman-da. Hozir nafaqat Navoiyni o'zidan, balki respublikadan kelishyapti. Shunaqa va'da bergan ekansiz, bepul o'qitaman deb men xursand bo'laman. Chunki niyatimga yarashasi berilyapti. Va Alloh ham bandam meni eslasa, men yetimning qalbidaman. Allohga qattiq yaxshi ko'raman. Har kuni eslashni xohlayman. Har kuni eslashni xohlaganim uchun ham shunaqa niyat qo'yganman.